Mamlakatimizda yaratilgan qulay ishbilarmonlik muhiti, xususiy mulk daxlsizligini kafolatlash hamda tadbirkorlarning huquq va manfaatlarini ta'minlash borasida amalga oshirilayotgan ishlar, erishilayotgan natijalar xalqaro reyting tashkilotlari tomonidan alohida e'tirof etilayotgan bo'lsa-da, hamon joylarda muammo va to'siqlarga duch kelayotgan kichik biznes subyektlari uchrab turibdi. Buni O'zbekiston Respublikasi Prezidenti huzuridagi tadbirkorlik subyektlarining huquq va qonuniy manfaatlarini himoya qilish bo'yicha vakil, biznes ombudsman tomonidan olib borilayotgan o'rganish va monitoring natijalari ham ko'rsatib turibdi. Ma'lumki, hududlarda tadbirkorlar tomonidan import qilingan texnologik uskunalarni ishga tushirishgacha bo'lgan barcha jarayonlarni doimiy ravishda monitoring qilishni nazarda tutuvchi tizim asosida respublika ishchi guruhlari doimiy ravishda faoliyat olib bormoqda. 2020-yilning 1-iyul holatiga ko'ra 623 nafar tadbirkor tomonidan 229 million dollarlik 1258 ta texnologik uskuna import qilingan bo'lib, shundan 423 nafar tadbirkorning 71 million dollarlik 871 ta texnologik uskunasi ishga tushirilgan. Natijada 5000 dan ortiq yangi ish o'rinlari yaratilgan. Hozirda qolgan 200 nafar tadbirkorning 158 million dollarlik 387 ta texnologik uskunasini ishga tushirish bo'yicha ishlar olib borilmoqda. Xo'sh, importga keltirilgan texnologik uskunalarni o'rnatish jarayonida qanday muammolar kuzatilyapti? Biznes ombudsman boshchiligida iqtisodiy rivojlantirish va kambag'allikni qisqartirish vazirligi, soliq qo'mitasi, bojxona qo'mitasi, boshqa manfaatdor idoralar xodimlari ishtirokida viloyat, tuman va respublika miqyosida ishchi guruhlar tashkil etilgan. Ushbu ishchi guruhlar chet eldan import qilib kelingan texnologik asbob-uskunalarni import qilishdan to ishga tushirishgacha bo'lgan jarayonni doimiy monitoring qilib borish bilan shug'ullanadi. Texnologik asbob-uskunalarning ma'lum bir qismi pandemiya sharoiti sababli yetib kela olmayotganligi, ma'lum bir mutaxassislarni chet eldan kela olmay qolganligi, gaz, kommunikatsiya, elektr tarmoqlarida ulanishda muammolar bo'layotganligi sababli, kredit ajratilishdagi muammolar bo'layotganligi sababli texnologik asbob-uskunalar ishga tushirilishda biroz vaqt muddat surilib kelyapti. Ushbu ishchi guruh tomonidan aniqlanayotgan muammolarni hal qilish bo'yicha tegishli choralar ko'rilyapti. Tadbirkorlik subyektlarini texnologik asbob-uskunalarni olib kelib o'rnatgandan keyin o'sha mahsulot chiqarilishida sertifikatlar berilishida yoki ma'lum bir mahsulot chiqarilishida ruxsat berilishida muammolar vujudga keladi. Mahsulotni ishlab chiqargandan keyin uni realizatsiyasi, ya'ni sotish bilan bog'liq, eksport bilan bog'liq muammolar bo'layotgan bo'lsa ham, biznes ombudsman tomonidan ushbu muammolar ham hal qilinishi bo'yicha tegishli choralar ko'rilmoqda. Tadbirkorga qancha erkinlik bersak, uni faoliyatiga kamroq aralashtirsa, tadbirkor ishlab chiqarishni rivojlantiradi. Mavzuni Toshkent viloyati misolida tahlil qilamiz. Xo'sh, viloyatda faoliyat olib borayotgan kichik biznes va tadbirkorlik subyektlari ko'proq qanday muammolarga duch kelyapti? Ma'lum bo'lishicha, joriy yilning o'tgan davrida yuzaga kelgan muammolar va ularni bartaraf etish bo'yicha tadbirkorlik subyektlaridan 171 ta murojaatlar kelib tushgan. Ularning asosiy qismini yer va bino inshootlar ajratish, bank kredit masalalari va pandemiya davrida berilgan imtiyozlarni qo'llash bilan bog'liq muammolar tashkil etmoqda. Kelib tushgan murojaatlar bo'yicha 30 dan ortiq tadbirkorning muammosi bevosita joyda hal etilgan bo'lsa, 76 nafariga davlat va nazorat organlarining mas'ul xodimlari jalb etilgan holda tushuntirishlar berildi. Quyichirchiq tumanidagi Medical Manufacturing Center mas'uliyatli cheklangan jamiyat qo'shma korxonasi yil boshida o'z faoliyatini boshlagan edi. Tibbiyot buyumlari ishlab chiqarishga ixtisoslashgan mazkur korxonada 200 ming dollarlik asbob-uskunalar o'rnatilgan bo'lib, 22 nafar yoshlar mehnat qilmoqda. Hozirgi kunda korxonada yiliga 10-15 ming dona implantlar ishlab chiqarilmoqda. Biroq ushbu tadbirkorlik subyekti ham o'z faoliyati mobaynida qator muammolarga duch keldi. Biznes ombudsman va tuman hokimligi vakillarining ko'magi bilan korxonada yuzaga kelgan litsenziya va ro'yxatdan o'tkazish, bojxona amaliyoti bilan bog'liq bir qator muammolar bartaraf etildi. Bizani korxona neyroxirurgiya, vertebrologiya, travmatologiyada qo'llaniladigan implantlarni ishlab chiqaradi. Bu implantlarni zaruriyat qachon tug'iladiki, turli xil jarohatlar yoki ayrim tug'ma kasalliklarda bizani implantlarimizni shifokorlar bemorlarga o'rnatishadi. Biz o'sha korxonani tashkil qilganimizdan keyin Koreya Respublikasidan, Rossiya Federatsiyasidan turli xil jihozlar, keyin xomashyolar olib kelish yo'lga qo'ydik. Uni olib keltirishda va hujjatlarni rasmiylashtirishda bir qator muammolar, soliq tomonidan, qonuniylashtirish tomonidan bir qator muammolar bo'ldi. Shunda biz biznes ombudsmanga murojaat qildik. Biznes ombudsman hujjatlarni qonuniy tushuntirib, kimga murojaat qilish, hammasini to'g'ri yo'nalish berib, bizga ko'mak berishdi.
Ushbu tumandagi Technokabel Group mas'uliyatli cheklangan jamiyat qo'shma korxonasida kabel sim mahsulotlari ishlab chiqarish yo'lga qo'yilgan. Ichki bozorning mazkur turdagi mahsulotlarga bo'lgan talabini qondirish va import hajmini qisqartirishda ushbu ishlab chiqarish subyektining alohida o'rni bor. Sifat jihatdan import qilinayotgan kabel sim mahsulotlardan sira qolishmaydi. Korxonaga 3 million dollarlik zamonaviy texnologiyalar o'rnatilgan. Biroq ularni ishga tushirish jarayonida elektr quvvatlarining yetishmasligi bilan bog'liq muammolar yuzaga keldi. Mamlakatimizda yaratilgan qulay biznes muhit hamda barcha tadbirkorlarning huquq va manfaatlarini qonun himoyasida ekanligi o'z so'zini aytdi. Natijada zarur bo'lgan qo'shimcha energiya ta'minoti yaxshilandi. Korxonaning ishlab chiqarish quvvatlarini oshirish imkoniyati yaratildi. Biz sifatga juda ham katta e'tibor berganimiz hisobidan yaqinda bizga akkreditatsiyadan bizni sifatimizni tekshiradigan laboratoriyani olib keldik. Laboratoriya uskunalarimiz akkreditatsiyadan o'tkazilgan bo'libdir. Hozirgi kunda O'zbekistonning yagona laboratoriya hisoblanadi. Undan oldin biz sifatni tekshirish maqsadida Rossiya Federatsiyasiga jo'natib olib, ishlab chiqarayotgan mahsulotimizni u yerda tekshirtirib, keyin olib kelishga majbur bo'lardik. Hozirda esa buni O'zbekiston ichida qilamiz. Laboratoriya uskunalarini olib kirishdan tortib hujjatni rasmiylashtirishda biznes ombudsman vakillari juda ham faol ishtirok etishdi. Qonuniy yo'l-yo'riq ko'rsatib, hozirgi kunda bizda muammo bu sohada umuman yo'q. Viloyatning O'rta Chirchiq tumanidagi Sanfa Products mas'uliyati cheklangan jamiyatida 200 ga yaqin yoshlarning bandligi ta'minlangan. Korxona mahsulotlariga talab yuqori. Import o'rnini bosadigan raqobatbardosh linoleum ishlab chiqarilmoqda. Eng muhimi, korxonada tayyorlanayotgan linoleum mahsulotlari issiqlik va tovushni izolyatsiya qilishi bilan ajralib turadi. O'tgan yildan boshlab korxonada yana bir yangi mahsulot o'zlashtirildi. Sport o'yingohlari uchun maxsus linoleumlar ishlab chiqarish yo'lga qo'yildi. Chiqariladigan mahsulotimizda respublikamiz miqyosiga qurilish mahsulotlarini asosan linoleum mahsulotlari, qurilishda ishlatiladigan gidroizolyatsiya mahsulotlarini ishlab chiqaramiz. Bundan tashqari o'zimizning mahalliy xomashyodan ishlab chiqarilgan korpa yastuqlar ishlab chiqaramiz. Xitoy davlatidan uskunalar olib kelingan. Davlatimiz tomonidan belgilangan imtiyozlardan to'liq foydalanib ishlab chiqarishni boshlaganmiz. Pandemiya davrida bizning korxona to'la to'kis ishlab, ishchilarni hammasini jalb qilib, shahrimizda mana qurilgan klinikalarga uzluksiz ravishda linoleum yetkazib berdik. Mahsulotlar o'zimizning O'rta Osiyoni 5 ta davlatiga eksport qilamiz. Eksportimizni salohiyati hozirgi kunda oshib boryapti. Pandemiya tufayli iqtisodiy zarar ko'rayotgan tadbirkorlar nisbatan ko'paygani sir emas. Bu borada tadbirkorlik subyektlarining murojaatlarini tezkor ko'rib chiqish va hal etish maqsadida businessgov.uz portalining tashkil etilgani ayni muddao bo'ldi. Ushbu portalga jami 240 ta murojaat kelib tushgan bo'lib, bugungacha ularning 224 tasi ko'rib chiqilib, 144 ta murojaat ijobiy hal etildi. 80 tasi bo'yicha huquqiy tushuntirishlar berildi. Xizmat ko'rsatuvchi idoralarning mas'ul xodimlari tomonidan tadbirkorlar murojaatini asossiz ravishda va muddatini kechiktirilgan holatlari bo'yicha biznes ombudsman Toshkent viloyati xodimlari tomonidan 20 nafar mansabdor shaxslarga nisbatan ma'muriy huquqbuzarlik to'g'risidagi bayonnomalar rasmiylashtirilib, sud organlari qarorlari orqali tegishli choralar ko'rildi. Koronavirus pandemiyasining iqtisodiyotga ta'sirini yumshatish borasida viloyat hududida foydalanilayotgan obyektlar bo'yicha 72 milliard majburiy soliq undirish to'xtatildi. Qiyinchilikka duch kelgan tadbirkorlarning 727 milliard so'mlik bank kredit to'lovlari muddati kechiktirildi. Ma'lumki, vakil devoniga respublika hududiga import qilinayotgan texnologik asbob-uskunalardan samarali foydalanishni monitoring qilish, bu borada tadbirkorlik subyektlarida yuzaga kelayotgan muammolarni tegishli organlarni jalb etgan holda tezkor hal etish vazifasi ham yuklatilgan. Xo'sh, o'tgan davr mobaynida bu borada qanday ishlar bajarildi? Bu borada viloyat hududida tuman shahar hokimlar o'rinbosarlari boshchiligida ish guruhlar tashkil etilgan. Tadbirkorlik subyektlari tomonidan import qilingan texnologiya asbob-uskunalarni boshxonada hujjatlarni rasmiylashtirish jarayonida yuzaga keladigan muammolarni tezkorlik bilan ma'lumotlar olinib, ish guruhlar tomonidan ushbu masalalar tegishli xizmat ko'rsatuvchi idoralarga yuboriladi va uskunani ishga tushirish jarayonigacha bo'lgan holatlar nazoratga olinadi. Buning natijasida o'tgan yil 360 ta tadbirkorlik subyektlari tomonidan jami 63 million AQSh dollar qiymatidagi 673 ta uskunalar ishga tushirilgan bo'lib, buning natijasida ishlab chiqarish hajmi yillik o'rtacha 205 milliard so'mni tovarlar realizatsiya qilindi. Bu ko'rsatkich joriy yilda tadbirkorlik subyektlari tomonidan 83 million AQSh dollar qiymatidagi 289 ta uskuna import qilingan bo'lib, bugungi kunda 234 ta uskuna ishga tushirildi va qo'shimcha 1600 ish o'rni
yaratildi. Bunday sa'y-harakatlardan maqsad yurtimizda tadbirkorlikni rivojlantirish, ularning buzilgan huquqlarini tiklash va qonuniy manfaatlarini ta'minlashdir. Zero hal etilgan bitta muammo ham iqtisodiyotimizning lokomotivi bo'lgan kichik biznes va xususiy tadbirkorlikni yanada rivojlantirishga, aholining bandlik va manfaatdorlik darajasini oshirishga, eng asosiysi, el-yurt manfaatini ta'minlashga xizmat qiladi.